Да, mashinamni urib oldim. Bilmayman, hozir pul kerak menga. Qayerdan topishni bilmayapman. Qayerdan bilay? Qandoq? Shundoq mana. Qandoq? Bordyur ustiga chiqib ag'anab ketdim. Bo'ldi, nima qandoq? Yo'q, qandoqsan soqolding? O, menga hozircha shu hazillarga yetmay turibdi. Yozsam o'zi palakat mana bu. Qanaqa hazil? Moshinani ahvoli qara, hech nima qilmabdi-yu. Ayb o'zingda-de. Biz senga necha marta aytdik? Hamma aytdi. To'g'ri yurgin, yomon yo'llarga kirma. Qancha qiz o'tirdi bu mashinaga, og'ayni. Mana palakat uyda qoldi. Ahvolga qara. Problema решать qilish kerak. Pul topish kerak. Kimning mashinasi o'zi bu? Arendani. Hop. Короче, bitta ideya bor. Hop. Pul kerak a? Ha? Pul topamiz. Hop. Как раз bugun real o'yini bor. Aha. 2 koeffitsient qo'yding, bam bum bam. O, da, faqat unga ham boshga tikish uchun pul kerak-ku, san berib turasanmi? Ha, o'lmang. O'sha pul menda ham yo'q, pul topish kerak-da. Jo'lon oldiga boramiz ham. Jo'lon? Hmm. Qaysi jo'lon? Sinfdoshimiz. Ana, shu ustiga bolani aytyapsanmi, Saruni? Ha, hozir как раз boyga uyida ishlayapti. Boy uyida ishlayapti. Ye, Kamol, nimaga? Bormisan? Jo'lon yaxshimisan? To'ydan beri ko'rishmadik, ey. Lekin to'y zo'r bo'ldi. Hamma o'ylab kulib havas qildi. Sen marazni ana kuni mashina bitta qiz bilan ko'rdim, lekin chatosan. Urdi palakat shu. Shunga yordam kerak endi, jigarim. Voy, yordam beraman, o'rta xavotir olma sen. Voy, jigarlarim. Men bor ekanman, seni chiqarishim. Men ham urganman mashinadan, xuddi shunaqa vaziyatga tushganman. Hech narsa qilmaydi. Berasanmi yordam? Yordam beraman. Puldan bo'lsa puldan, tanishdan bo'lsa tanishdan. Bo'l. Yo'q. Bo'l, zo'r bo'l. Shustriysan og'ayni. Bizlar bilan bo'lgin bugun, iloji bo'lsa vaqting bormi? Voy, bir hafta senlar bilan. Bo'l, bo'l, xavotir olmalaring. Faqat bitta no bor. Ha. Nima? Bilasanlar, yaqinda shek kirganman. Hop. Aha. Sheppa o'g'illariga qarab yuraman bolaga. Tanishlaring. O'sha biza bilan yursa bo'ldi. Ha, bo'ldi, muammo emas. Muammo emas. 3 ta kalla yaxshi, 4 ta kalla undan yaxshi. Ha, bo'ldi. Azam. Chiqaman. Yaxshi bo'ldi. Park, mark, ko'cha, po'chada ming'illatding. Og'aynilarim keldi, endi maza qilib aylanasan. Ular shu shep o'g'illari. Ketdimi? Короче, bolalar, men ja puldan yordam bera olmayman-u, lekin eslaslaring Shohruz degan sinfdoshimiz bo'lar, parallel. Yaqin o'qiydi, olib darsiga yaxshi qiladi. O'sha ishlar yaxshi bo'lib ketgan deyishganman. Kamida Malibu Palibusi bor hozir. Uyini bilasanmi? Bilaman, o'sha yordam beradi sizlarga. Men telefon qilaman, alakasi tashaveradi. Ha, to'g'ri boramiz. Ketdik, ketdik. Ay, hey. Uzr, uzr. Alo, jigarim, ha, tashlagan akasiga keldik. Tushasanmi, chiqaymi? Ha, ha. Ama orqalaringdaman-u. Mana shu bola. Voy, ana, arendator telefon qilyapti. Endi bunga nima deyman? Bosh qotdi-yu, va. Shepdan olib turamizmi? Ha, adang berarmikin? Bo'ldi, odamdan so'radim, bo'ldi. Men sharoitimni ko'rdilaring. Agarda mashinangni baklashga bo'lsa, shu ketlaring. Hamma o'zini dardi. Ha? Men aytdim boya. Real o'yin уже boshlanibdi. 2 koeffitsient bo'lganda qo'yib olish kerak edi pulni. Hamma nima dardi, san nima dardi? Jinni bo'lib qolganmisan? Ko'nglim sezadi mani. Ikkita baklashgan, 4 ta qilib anaqa qilib qo'yib ko'rchi, qani. Aka, anaqa nonpon bo'lsa tashlab yubormang, pastga qo'ying, bolalar bilan yevoramiz. Bolalar? Yarim. Bormisan? Yaxshimisan? Shahbuz. Sevir kesdingmi? Bola, qalaysan? Boyib ketsanmi? Kim bu? Azim. Shep o'g'illari bu. Okey. Sal temalaring. Nima gap, nima bo'pti? Qanaqa qilib yig'ildilaring sen? Xullas, Ha? muammo bor. Qanaqa? Aytasanmi, Javlon o'zing? Xullas, Nodir mashinasini urib olgan, hech kim bilmaydi. Arendatori telefon qilyapti. Shunga yordam kerak, hech kimda pul yo'q. Yordam berasan? Voy bo'ladi. Mayli. Ozgina bo'lsa ham yig'ib qo'yganim bor. Borman. Qaydan bundan bor ekan? Bilardik. Ketdim, ketdim, ketdim. Shep o'g'illari. 23, 24, 25. Mashina yig'gan puling olsan, ani o'rni o'zi san o'tirishing kerak edi. Noto'g'ri hisoblagansan desam buni. Noto'g'ri bo'ladi, to'g'ri bo'ladimi? Hech narsaga yetmaydi. Kam-ku bu. Aytdim-ku kam bo'lsa ham dedim. Men sen ovsari bir 2 million, 3 million yig'ib qo'yibsan deb o'yladim. Nima jindimisan? Urmagilar qo'char o'zi. 25, 2 koeffitsient qo'ysam 50, 100, 1 million. Хотя бы Spark. Shular ham qanday? Ya, bilmayman nima qilamiz, no. Yomg'ir ham yog'di mana. Qor qildi. Olla. Menda yechim bor. O, наконец-то, давай. Bir kishi hamma uchun. Ha? Hamma bir kishi uchun. Kimni gapi? D'Artagnan. Chingizni Yo, boshqa variantlar bormi? O'qituvchimiz adabiyotdan. Esladinglar, esladinglar. Kuratorimiz. Kim bizani hammadan yaxshi biladi? Tohir aka, конечно, Tohir aka. Tohir aka, men bildim. Xullas, yosh katta inson, balki puli ham bordir. Balki, ha. Bizga yordam berar. Bitta muammo bor. Maktab bitirgandan keyin hali ko'rmaganman ustozni. Men ham ko'rmaganman. Qayerda bo'lishi mumkin? Men bilaman qayerdaligini. Yuringlar. Allochi o'quvchi biladi. Da, ketdim. Adangga o'xshamay, o'ylaysan. Boshimga balo bo'ldi. O, aql. Ova. Ne keldi mejikka? Aytdim-ku, ustozimiz ko'ramiz, ustozimiz yordam beradi. Nima qiladi o'tdi ustoz, jindimisan? Nima ustoz? Ana ustoz. Voy, ustoz. Voy. Cho'ta sinxronni o'ynamayapmiz, родной, g'alati ko'rinyapti. Tarog'ing qani sani tarog'ing? Voy, aka, tarog'im uyda qolib ketibdi-yu. O'zing qolib ketma, mana buni yo'qotsang bo'lmaydimi? Родной, bitta o'zim qiynalib ketaman, harakatlanib. Hozir kelaman, mehribon, yuray desam, 1 minut dodam. Men sizlarning ahvolinglarni tushundim, bolalar. Ahvolinglar og'ir. Nabiyev, senga hech nima yordam bera olmayman, ukam, pulim yo'q. Lekin bitta taklifim bor, agar menga qo'shilsalaring bitta gruppa bo'lamiz. Ranking, tanki mana bunaqa tepishlarni o'rgatib qo'yaman, qanaqadir reklaga chiqib, trendlarni olib. Magic keyingi bolalar kelibdimi? Kunni g'alati boshlading-da, og'ayni sinfdoshlik kerak emas edi-da o'zi. Nima degani kerak emas? Men hal qilardim hammasini. Nimani hal qilding? O'zi qanaqa palakat narsa bo'lmagan. Parajaka yuribman-da. Ha, katta narsani hal qildilar. Mashina mana. Stop! Harakat qildi. Bo'ldi, men hozir mashinani egasiga telefon qilaman-da, vaziyatni tushuntiraman. Boshqa ortiqcha gapim yo'q. Kerak emas. Mayli, mana. Mashina egasiga nima deyman? Qo'lim bormayapti-da telefon qilishga. ekan bu narsani. Pul qayerdan topsam bo'ladi? Qilaman. Bitta o'rtog'imizga yordam bera olmadik. Nima qilamiz? Men bilan kuni bo'yi nimadir demoqchi qarasang bo'lmaydimi? Maniki emas bu. O'zing qara. Jonimga tegding, borim. Nimaga ham ovozing? San nima senga hisobdimi? Voy. Oyoq yurmaydi degani, yordam bermaydi degani emas.